خوب باید دوباره چه مناسب لگه؟ تاشکی موتورس نه؟ کراسوور لارو شو بوش لاده خوب J6 کراسوور وariant آنچه که نه یتیکی گن عزیزlar اتبار بیروشیز بکن کرترسلا بالا Bek Buxoro kanali kuzatuvchilari, bugun biz Tashkent Motors avtosaloniga Jack G7 va Monza 1.5 Monza legendarni Monzani hozir farqlarini va to'liq obzorlarni qilib o'tamiz. Videoni kuzatishda davom eting. Shu Jack G7 bilan endi Monzaning narxi bir xilmi? Aka, Jack G7 bilan hozirgi kunda Chevrolet Monzaning narxi bir xil, lekin menga yoqqan jihati Jack G7 ancha komfortni jihatdan ustun ekan. Kattaligi jihatdan ham ancha kattaligi jihatdan aka o'sha Malibu 2 turbolarni berib turadi aka anchagina katta Monza G7 dan kichkinaroq aka. Rasxod qanaqa? Rasxodi endi G7 da ozgina ko'proq komfortligi jihatdan shu Jack G7 ni tanlagan bo'lardingmi? Men o'zim shaxsan o'zim Jack G7 ni tanlagan bo'lardim. Barchangizga rahmat. Assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini Mehmet Kerimbek. Aziz obunachilar Bek Buxoro jamoasi Toshkent shahriga yetib keldik. Toshkent shahridan sizlarga Tashkent Motors kompaniyasidan bo'layotgan yangiliklarni ko'rsatish maqsadida. Xo'p, ko'rib turibsizlar. Monza bilan Jack G7 avtomashinamiz narxi jihatidan bir xil, lekin komfortligi jihatidan Jack G7imiz anchagina ustun. Kattaligi va komfortligi, qulayligi jihatidan menimcha sizlarga ma'qul bo'ladi degan umiddaman. Xo'p, video davomida sizlarga o'z chiroyli ma'lumot berib o'tamiz. Qo'ldan kelguncha kim agar qiziqayotgan bo'lsa avtomashinamizga ekrandagi telefon nomerlarga va videoni oxirigacha ko'rishingiz mumkin. Mutaxassislar sizga ma'lumot berilgan. Xo'p, garantiyalari bor avtomashinamizda. Metan propan o'rnatsangiz bo'ladi. Luklari, sakadiskalari, xullas komfortliklari o'ta yuqori. Hozir ko'rib o'zlaringiz menimcha guvohi bo'lasizlar. Musofirdagi akalarimiz sog'-salomat oila bag'riga yorug' yuz bilan kirib kelishlik hammalaringizga nasib ro'zalar deb qolamiz. Qani videoga marhamat. Xo'p, aziz obunachilar, mana ko'rib turibmiz. Ikkita avtomashinamiz bir klassdagi. Xo'p, narxlari ham bir xil. Hozir buni bizga Behruz ukamiz solishtirib beradi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimi uka? Assalomu alaykum. Bek Buxoro kanali kuzatuvchilari, bugun biz Tashkent Motors avtosaloniga Jack G7 va Monza 1.5 Monza legendarni Monzani hozir farqlarini va to'liq obzorlarni qilib o'tamiz. Videoni kuzatishda davom eting. Men hozir men sizlarga shu Tashkent Motorsga yangi kirib kelgan Jack G7 mashinasidan boshlayman. Siz endi aytmoqchisiz, Monzani o'zi hamma bildi. Ha, hamma bildi. Hamma o'rganib chiqdi. Endi yangi kirib kelgan haqiqiy o'sha Passatkada yuradigan shu katta bolalar deydimi, u legendarni bolalar deydimi, shu bolalar yuradigan mashinani o'zingizlar solishtirib ko'rasizlar. Hozir yonimizda Jack G7 mashinasi turibdi. Buni motori 1.5 turbo motor bo'ladi. Bunga siz bemalol avtosalonimizning o'zidan shu garantiyasini hisobiga propan gazini o'rnatsa ustanovka qilsangiz bo'ladi. Aha. Buni hozir men sizga oldi motor qismini ochib ko'rsataman. Xo'p. Behruzbek, endi Monzada bor funksiya bunda ham bormi? Endi aka video davomida ko'rsatib o'taman. Misol uchun Monzada bor funksiyalar ko'pisi Jack G7 da ancha yuqori. Komfort jihatdan G7 ancha kattaroq aka. Aha. Mana o'zingiz ham ko'rishingiz mumkin. Buni kapota aka mana ko'rib turibsiz. Ushlab ko'rsangiz ham, mana urib ko'rsangiz ham shumali izolyatsiya bo'lgan ancha og'ir aka. Kapot qismi ham misol uchun motori ham o'zi shumali izolyatsiya bo'lgan. Aytib o'tganimda bu ham 1.5 turbo motor bo'ladi. Propan o'rnatsa bo'ladi. Ot kuchi aka buni 150 ta qora bayir ot kuchiga ega bu. Motorlari shuma izolyatsiya bo'lgan aka. Mana bu yoqda ikkitali para sotib turadigan ventilyatsiya tizimi bor aka. Bu motori qizib ketmaydi. Yoz kunida ham, misol uchun qishda ham bir xil usha beradi. Konditsioner. Endi aka old ko'rinishlari o'z ko'rib turibsiz, ancha chiroyli shu akulani ko'rsatadi. Akulani berib turibdi-da, mana bu alsovkalari, mana ko'rib turibsiz aka, ancha chiroyli nikeldan ishlangan. Endi sekin orqa taraflariga, yon taraflariga o'tib ko'rsatsak. Aka, bu yoqdan ko'rsatib o'tsangiz, mana yon taraflari ham
ko'p joylari nikeldan ishlangan da. Eshik ruchkalari, bako oynalarida bu o'ziga boshqacha chiroyli dizayn qo'shib turibdi. Mashinamizda lyuki bor aka. Lyukini ham hozir ichkarisida ko'rsatib o'tamiz. Aka orqa qismini ko'rib turibsiz. Buni kapoti, orqa kapoti oynasi, bagaj qismi polni oynasi bilan, laboylari bilan ochiladi. Bu o'sha, aka bagaj qismini ko'rsatib o'tsangiz, bagaj qismi ham ancha keng. Bemalol mol deysizmi, qo'y deysizmi, bemalol sig'dirsangiz bo'ladi. Propan balon bosgandan keyin ham, masalan, qisqarib qolmaydi, joylari ancha keng. Aka, sekin mashinamizni endi qo'shib funksiyalarini gapirib o'tsam, bu mashinamizda gulish tilbixlari ikkitami? Ha, ikkita bo'ladi. Chiroyli dizaynda parktronniklari bor, zadni kameralari bor, hech qanaqa muammosi yo'q. Endi aka, sekin salon qismiga o'tadigan bo'lsak. Xo'p. O'zingiz eshiklarni ochib ko'rsangiz, aka, anchagina og'ir, o'sha komfortli jihatdan ham qulay. Kuzuflari baquvat. Aka, ichki salonlarga o'tirib o'z ko'rsatsangiz. Oynalar knopkada. Xo'sh, mana akustika. Bu mashinada aka, eshigida obichniy kolonkasi bo'lsa, bu yoqda shuma kolonka ham, masalan, ovozini o'zi tortib turadi. Masalan, qo'shimcha shovqinlarsiz bemalol uzoq yo'lda ham, pasatkada deydi, mana sekin haydab mazza qilib ketsa bo'ladi. Aka, o'tirib bemalol ko'rsatsangiz bo'ladi obunachilarga, zohat qilib ko'rsatamiz. Start stopdami? Start stopda bo'ladi. Bu mashinamiz avtomat korobka bo'ladi. Bu yoqda barlari bor aka, anchagina keng, pastakanchiklari bor, keyin avtoxollari bor, avtotormizlari bor. Kattagina monitor. Ruli, gidravlik elektronik rul bo'ladi. Klimat kontrol, kruz kontrol, hamma qo'shimcha funksiyalar mavjud aka. Endi tepasini mana ko'rsatsangiz, lyuklari bor, bu polni ochiladi. Panorama emas, panorama emas, lyuk qismlari ochiladigan tarzda. Aka, uka bitta orqa o'rindig'igan bir o'tirib ko'rsatib beray. Ko'rsatib o'tsam. Bu Jack G7 mashinamiz o'zi o'rindiqlari kojunni eko kojadan ishlangan bo'ladi aka. Kapitan sidena hisoblanadi, sportivni bo'ladi. Aka, mana orqasida bu yoqda mana pastakanchik qo'yib, bemalol ikki kishi ham bemalol komfortni jihatdan o'tirib ketsa bo'ladi. O'zi aslida uch kishi bemalol qisilmasdan, siqilmasdan ketadi aka. Jack o'zini kashloklari, bu yoqda deflektorlari bor. Oldi deflektorlari ham, orqa deflektorlari ham o'ta chiroyli nikeldan chiroyli dizaynda ishlangan. Orqada ham daji o'sha USB portlari bor aka. Android monitorlari deysizmi yoki deflektorlari deysizmi aka, ancha chiroyli dizaynda qilingan. Balonlarni razmeri 17 radiusli bo'lib, ancha yumshoq. Masalan, uzoq yo'lda ham, yamali yo'llarda ham aka bildirmasdan yuradi, shovqinsiz. Yana bir narsani qo'shimcha qilamiz. Oldi ham, orqasi ham diskli tormozli tizim. Shunaqa. Baraban emas. Quyma alyuminiy diskada ishlangan. Xo'p, aka, Jack G7 mashinamiz haqida to'liq obzorini qilib o'tdik. Agar kimda-kim yana qo'shimcha savollarimi, qo'shimcha ma'lumotlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlar orqali bog'lansalar, Tashkent Motors menejerlari yana qo'shimcha ma'lumotlarni berib o'tishadi. Endi bu mashinamizning garantiyasi 1 yil davomida bo'ladi. O'zimiz avtosalonimiz tomonidan bemalol propan gazlarini sinovga qisala bo'ladi garantiya ichida. Narxiga kelib o'tadigan bo'lsam, bu mashinamiz hozir kundagi narxi 253 million. Bemalol 253 million so'mda. Shunaqa so'mda bo'ladi. Nalichida bor, bemalol kelib xarid qilsalar bo'ladi. Aka, endi Monza haqida ozgina to'xtalib o'tsam, Monzamiz 1.5 atmosferli motor bo'ladi. Bu Monzaga bemalol propan, metan gazlarini ustanovka qilsa bo'ladi aka. Atmosferni motorligi uchun. Shunaqa, atmosfer bo'lgani uchun metan ham ustanovka qilsa bo'ladi. Lekin atmosfer bilan turboni solishtirgan bo'lsa, turbo ancha baquvvat motor hisoblanadi. Ha, turbina. Shunaqa. Shuni motor qilmasam, mana shuni bir ko'rsataylik obunachilarimizga. Motor qismlari ham aka, mana o'z ko'rib turibsiz, ancha Yevropa dizaynda ishlangan. Qo'y, bunga ham metan propan 100% o'rnatsa bo'ladi. O'rnatsa bo'ladi. Avtosalonimizda bor, o'sha garantiyasi ichida bo'ladi aka. Garantiya ichida qilib o'rnatib berishadi. Endi narxi aka,
Şu, şimdi mücaz bilen abunatçılığa köpçülüğe kızıp Metan, akayında bu atmosferin motorlu bölgenliği için benimce şu Gentra Cobble'ı düşündüm. Şuna kadar. Böyle degen Şuna kadar böyle de. Gentra Cobble'ı böyle degen metanını narkı bile böyle de. Alekin turbine kadar uzun gine kımat rol böyle de. Çünkü propan sınıfı kılınadı bunge. Metanım örnetse böyle de bunge. Lekin 80 20 mi şuna kadar kıladı değil mi metanını? Şuna kadar. Polni 100% metan kıl olmaydı da. Bunda hem lükleri var ki. Kod dışına kadar lükü var Monza'da hem. Şimdi arka tarafı kimse yok ki, bunda hem zerni kameraları var. Zerni kamera, park dronluk. Şimdi Monza'nın köpçülüğü bile de kuzatıp korup yürüyüşedi. Lekin G7 bu köpçülüğü için yengili maşını. Anca çıraylı akulanı veredigen. Hakikati, o şey Pasatka'da yürüyedigen legendarlı maşını değil adı ki. Buyur. Şimdi bulanı, ikkalasını hem narkı. Premierine bir hil sunmadı, doğru mu? Şuna kadar. Nah olsa. Lekin, konfortlik cihazıdan Şimdi Jack G7 kulay. Usturrak. Konfortlik cihazıdan anca usturrak. Bunda hem, aki orunlukları eki kocadan işlengen. Bunda hem rolü, şuna kadar. Elektronik hidravlike boladı. Cruise kontrolü bunda boom ediyor. Klimit kontrolleri var. Lekin G7'de cruise kontrolleri var. Aki uzay yolda misal için bir xil rejimde kop koyup rast kodu kem kıp yursa boladı yani rejimi var. Monitor bunda buna kasıge joylaşken Android monitor tablosu bulan bir xil joyda lükü var ki deflektörleri bunda Mercedes'e okşap ketadi. Bunda hem şuna kadar barı var. Barı lekin G7'nikiden az yine kiçkin ara. Avto kolları bunda hem var. Hep şunu orka öründe gel ötürüp göreyim. Orka öründe gel. Monza'nın köpçülüğü arka orundakı kızıkçakken ki bana arka orundakı dayan bunda beyim alam. Üç kişi kısılmazdan, sıkılmazdan uzağa yol dayan ketse boladı. Asosiyisi yumuşak da ya ki. Anca yumuşak. Hop aki Monza boladı mı? Jack G7 maşinası boladı mı? Hama maşinanın garantiyası bilen, dokumentalinin garantiyası bilen kıveramız. Solçun pulu naqd bo'lsa, xohlasalar naqd, xohlasalar Chase Bank kredit qilib olsalar, o'zlarining imkoniyatiga qarab bir kunning ichida olib chiqib ketishadi. Narxlari 253 million, Monza narxiga qiziqqanlar pastdagi nomerlar orqali bog'lansalar, kelishtirib, chiroyli naqdda qilib beramiz. Monza ham narxi bu Jax G7 bilan bir xilmi? Deyarli bir xil aka. Qimmat marzonmi? Endi ozgina arzonroq, lekin Birlanli darajada emas. Premierda 100, 200, 300 shunaqa bormi? 300-400 dollar atrofida farqi bor, lekin pasti bir xil aka. Endi sizga yoqqani shu Jack G7 bo'ldimi? Men shaxsan o'zimga yoqqani Jack G7 mashinasi bo'ldi. Endi ko'pchilik kuzatuvchilar, masalan, qidirib yana qiziqib sizni o'zingizni videolaringiz orasida ko'rishsa ham, Monza bilan G7 ancha farq qiladi aka komfortligi jihatdan. Agarda shu Bek Buxoro kanalidan telefon qildim desalar, Jack G7 mashinasiga anchagina bonuslar, podarklar qo'shib beramiz aka, bemalol bog'lansalar bo'ladi. Pastdagi nomerlar orqali Tashkent Motors avtosaloniga. Xo'p, qarang. Endi uka bu Jack G7 sedan variantdagi avtomashinamiz tayyor, nalichiga turibdi. Bu yerga Tashkent Motorsga nalichida bor. Nalichida bor va necha xil ranglari bor. Xo'p, aka buni ikki xil oq va qora rangidan bor. Telefon qilsalar bemalol chiroyli narxda qilib beramiz. Chiroyli qilib shunaqa. Xohlagan ranglarini tayyorlab beriladi. Xullas, xohlasa Jack G7, xohlasa Monza va Xo'p, aziz obunachilar mana ko'rib turibsizlar, avtomashinalarimiz mana trallerda уже yetib kelish boshladi. Jack S6. Endi bularımız. Assalomu alaykum. Bor bo'ling. Bize komaylık mı? Bu laskatta partiye bana kırıp giriş boşla yaptı. Aziz dobunaşlar. Bana şu an dakika.
Ulas trallerde biz hemen trallerle avtomaşlarımız bir boşdan gelişini boşladı. Mana. Xo'p. Kia C7'si sedan variant, C6'si ise crossover variant da. Xo'p, aziz do'stlar, mana sizlarga Tashkent Motors'ni crossoverlar tushishni boshladi. Xo'p. C6 crossover varianti. Voilà. Xo'p, yana anchagina yetib kelgan azizlar. E'tibor berishingiz mumkin. Xo'p. Ko'rib turibsizlar. Voilà. Mana uje avtomashinalarimiz tushib bormoqda bir-bir. Mana sizlarga tushirish jarayonlaridan ham video lavha. Aha. Mana aziz obunachilar, e'tibor beramiz. Tashkent Motors kompaniyasini Jack JC 6 avtomashinalari uje trallerdan kelib tushmoqda. Aka bir ikkovingiz bir ma'lumot berasizmi? Endi suralik qara. Aha. Lekin komfortda ko'r. Xullas trekerdan zo'r ekanda. Narx qancha bu? 25 000. Komfort ham ko'p ekanda. Ha. Mana. Balandligi ham ancha baland ekan bundan. Tez drive qilaylik qani. Qattan tezlanib qilaylikchi. Aha. Koja. Salon kısımları. Salon şeklini buramızı aylanıp gelin dersin. Ya salon arkadaşlar. Salon kısmını gösterdi. Organizlarımız mı? Yürüşler ayıp şeymiş olarak. Katta monitor bizda. Zadnji kamera. Panorama tom. Da, panorama tom. Captiva Bradley'ga o'xshashib ketar ekan mana bunisi. E'tibor qilgan bo'lsangiz. Oldi kamera 360 gradus. Akustika sistemasini qarang, juda boshqacha joylashgan ekan. Akustika sistemasi. Tak. Joystickli. Boshqaruv. И mana bu yerda takoy merslarga o'xshagan bar. Istaysiz pul qo'yishga joy va
Kayseri uzatkich qaradigan sifatda foydalanish imkoniyati mavjud demay buni. Xullas sizga aytib qo'ydim, ma'qul bo'ldimi sizga? Menga juda ham ma'qul, zo'r mashina ekan. Xalqni boshqaradi. Tavsiya qilasizmi? Albatta, xalqimiz uchun demoq tavsiya qila olamiz. Rullari ham juda ham xicham. Orqalarida lipstoklari bor ekan. Jack avtomobillarini hali lipstokli variantini to'g'risi birinchi marta ko'rishim. Hali kelmagan edi bunaqa tizimdagisi. İyi, şu bir sıra adına özel ettik. Hareket izin bu yurdu cöyleşken sensör neyken? Gap yok. Cöyleşmişti. Avalinki. Da. Klimat kontrol bir adam. Hup, yine ne oldu bu? Rolümüz. Ben zor muhunca. Kırıp çıkardı, kolunu çıkardı. Kırıp çıkardı, tuşadı. Tuşadı, çıkardı. O zizgi, orkaya, benim amaçlaştırsa burada. Sizin hala full elektron paketti. İyi, tak, stati, şu. Pamet sizinle var ekan bunda. Elektron nima? Da, bitta mashinani ko'rsatib ketay mana. Bularda pamet sizinle var. Mana oldi tarafta shoferlar uchun. Shofer uchun, ya'ni ayolingiz o'tirgan paytda boshqacha, o'zingiz o'tirgan paytda boshqacha qolsangiz bo'ladi. Aziz obunacılar, toza hazır, maşinadan, trailerden düştüm ona. Hazır, akamızdan alıp geldik. Ne dedi? Sizler kadar gözetişi maksat da. Zaten onlar ya, biz var. Bagaj en çekin yiyken. Değilmeler, prapan koysa böyle ettik yani bu. Şuna kadar, prapan normalde şöyle. Normal. Tabi şimdi bu atmosferde mi ya, turbina mı? Bu turbina mı? Bu turbina ha? Bu turbina gelme oldu, bir tane prapan koysa yaptık. Elektra paket. Bunga desk rejim an bize gerek benimce. Var. Dead screen ha? Hmm. Tamam, tuşlu idikallar var ya. Bu? Bunun narxi aniq bo'lganmi hozir? Tashkil etish kompaniyasida? Hali endi, hozir. Xohlasa yarim soatda narx chiqadi. Aha. Xullas ekrandagi telefon nomerlarga aloqa chiqsa, bemalol ma'lumot berib o'tishadi menejerlarimiz. Xudo xolasa. Bu yon tomonimizda ham bu avtomashinalarimiz bor, bularni ham bir ma'lumotini berib o'tsangiz tezda. Yonimizda aka mana Toyota Corolla. Buni motor 1.2, turbina motor bo'ladi. Rasxodi ancha kam, shahar ichida ham bemalol yursa bo'ladigan mashina. Uzoq yo'lda umuman odam charchatmaydigan yumshoq mashina. Sport rejimlari bor. Bunda ham o'sha Jack G7 da bor, funksiyalar ancha bunda ham bor. Masalan, bu yoqda yana Monza'ni oqidan, bu yoqda BYD mashinalarimiz bor. Assortiment juda katta. Bog'lansalar, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Buni motor, turbina motor dedingiz. Shunaqa. Necha ot kuchi va narxi necha pul? Ot kuchi aka, bunda 130 ta ot kuchi bo'ladi, narxi $23,500. Avtosalonimizda tayyor nalich holatda turibdi, skidkada hozir. Xo'p, Monzamizni oqi. Oq ham ancha chiroyli. Ko'pchilik so'raydi. Bu qanaqa endi? 1.5 turbinami yo? Ha, bu ham xuddi o'shanaqa, 1.5 turbinaligi. Ko'p joylarda, misol uchun, oq rangi kamdan kam uchraydi, ko'pchilik so'raydi, talab kuchli, lekin zamonasida bu, ha, jemchuk rangida, jemchuk hisoblanadi oqi. Bor, nalichida to'lovini qilib olib chiqib ketsalar bo'ladi, bemalol. Xo'p, BYD Seal. BYD Seal. Hozir BYD Seal mashinamizni skidka narxida $37,000. Bu ancha arzon, misol uchun boshqa joydan so'rab surishtirsalar ham kelganida BYD Seal mashinasi o'sha brend o'rniga chiqqan paytida $45,000 bo'lgan. Hozir bizada aksiya skidkada taqalgan narxi $37,000. Bu yoqda aka BYD Seagull. BYD Seagull. $17,500 kelishtirib chiroyli narxda qilib beramiz aka. Garantiyasi 2 yil bo'ladi elektromobillarga. Necha kilometr yuradi bir zaryad bilan? Bu bitta zaryadka bilan aka 405 kilometr yuradi. 405 kilometr. 75 ta ot kuchi. Ancha balon jihatdan ham, hadoy jihatdan ham ancha yumshoq mashina ekan. Buni narxi necha pul uka? Narxi $17,500. Telefon qilib bog'lansa, Bek Buxoro kanal nomidan deysa, yana kelsa chiroyli narxlarda qilib beramiz. Xo'p, BYD Seal'imiz bir zaryad bilan necha kilometr yurib beradi? BYD Seal mashinasi bitta zaryad bilan 550 kilometr yurib beradi. Shu qishda ham, yozda ham bu o'sha aytgan kilometrni yurib beradi aka. Xo'p. Ukam ko'rib turibmiz, bu tomonlarda ham bor avtomashinalar. Bularni ham bir ma'lumotini berib o'tsangiz, xo'p, obunachilarimizga qiziqqanlar biladigan bo'lsa. Aka, hozirgi kunda trendga aylangan metan muammo, benzin muammo deb
trendga aylangan eng arzon elektromobil, komfortni jihatdan qulay bo'lgan elektromobil deganda, men ko'pchiligiga changan BMW mashinasini tavsiya qilaman. Buning narxi 14 ming dollar. Agar rost akasim olaman deb Bek Buxoro kanalidan deysa, yana kelishtirib chol narxda qilib beramiz. Hammaga qulay bo'ladigan narxda qilib beramiz. Bu bitta zaryadlash quvvati bilan 301 km yurib beradi. Maksimal tezligi aka 125 km sekundgacha bemalol chiqadi aka. Ancha qulay, bagaj qismlari ham kenggina bo'lgan. O'sha Sparkdan gabarit jihatdan farq qilmaydi unchalik. Ancha keng aka. Bu narxi necha pul aka? Narxi 14 ming dollar. Yana kelishtirib qilib beramiz. 14 ming dollar yana arzon qilib beriladi. Xo'p, keyingisi BYD Y2. BYD Y2. Bu bitta zaryadlash bilan xuddi Sigilga o'xshab 405 km yurib beradi. Sigilga nisbatan ot kuchida, keyin gabaritlarida ko'rinish jihatidan ancha farq qiladi, komfortligi ham ancha chiroyli dizayn edi. Buni narxi zaryadlar necha kilometr? 405 km yurib beradi. Narxi 20500 dollar, ancha tushib beriladi. Tayyor nalichida bor, to'g'rimi? Bu yoqda aka BYD Yuan Plus 4-inchi pozitsiyasi. Bu o'sha 360 kameralari, panorama tomlari, lyuklari bor mashina aka. Buni ham narxini hozir skidkada qilib qo'yganmiz. 27800 dollar. Yana kelishtirib qilib beramiz deb turamiz aka. Xo'p, shuni bir salon qismini ko'rsataylik. Bemalol aka, bu ancha chiroyli dizayn desam. Bunga galasoy nima ham bor, karaoke ham bor bunda. Karaoke'lari, mikrofonlari bor. Sizenalar kapitanski aka, hammasi chiroyli. Misol uchun deflektorlari o'ta boshqacha dizaynda. Obshivkalarni ko'rsatsangiz aka. Gitarali, chiroyli dizaynda ishlangan. Buni ham monitori planshet bo'lib, 90 gradusga bemalol aylanadi. Xo'p, endi Y2ni salon qismini bir ko'rib o'tamiz. Y2 elektromobilimizda. Аккуратный, скромный. Y2 aka, labay. Аккуратный va скромный deyman. Shunaqa. Shunaqa aka, misol uchun ko'rsatib o'tsangiz, elektronli rul, klimat kontrol, kruz kontroli ham bor. Buni ham monitorlari 90 gradusga aylanadi aka. Tablolari ham chiroyli dizaynda ishlangan. Deflektorlari ayniqsa yonib o'chib, o'ta chiroyli dizaynda. Barlari ancha keng. Pastakanchiklari bor. Bu yoqda USB portlari. Ancha komfortli jihatdan chiroyli. Bu narxi necha pul dedingiz? Narxi 20500 dollar, yana kelishtirib chiroyli narxda qilib beramiz. 2 yil garantiyasi bilan. 2 yil garantiya surolga amal. Endi O'tkir aka, sizning obunachilaringizga bu yangilik desa ham bo'ladi. Elektromobil xarid qilgan yurtdoshlarimizga uylariga zaryadchiklarni ustanovka qilib berish xizmati o'zimizdan bo'ladi. Hozirgi kunda aksiyada shu narsa bor. Elektromobil xarid qiladigan bo'lsak, shunaqa Tashkent Motors'ni nima deydi, elektriklari borib o'zlari zaryadchiklarni ustanovka qilib berishadi. Hozirgi kunda yana bir qo'shimcha bonusi, agar elektromobil xarid qilgan yurtdoshlarimiz avtosalonimizga kelib, bemalol shu yerda bir oy davomida tekinga zaryadka qo'ysalar bo'ladi aka. Zaryadlash uchun shunaqa yo'lga qo'yildi-da. O'zimizda ham yo'lga qo'yilgan, bemalol qulaylik jihatidan ancha sifatli. Xo'p, aziz obunachilar, Tashkent Motors kompaniyasini bosh ofisi Toshkent shahri Sergeli tumani Bobur mahallasida joylashgan Tashkent Motors kompaniyasini bosh ofisida biz xullas qo'ldan kelguncha sizlarga Tashkent Motors'ni ofisdagi avtomashinadan ma'lumotini berib o'tdik deb o'ylaymiz. To'g'rimi ukam? To'g'ri aka. Videomizga hatto kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Men bera olmagan savollarim bo'lishi mumkin, Behruz ukamiz bera olmagan javoblar bo'lishi mumkin. Ekrandagi telefon nomerlarga aloqa qilsangizlar, xudo xolasa Tashkent Motors kompaniyasining menejerlari sizlarga to'liq bafurjam ma'lumot berishadi. Xo'p. Nima deymiz? Ko'rganda ko'rishingiz deb qolamiz. Obunachilarimizga tilaklar bo'lsa, marhamat aka. Xo'p, agarda siz Bek Buxoro kanalidan chiqib, mashina xarid qilmoqchi bo'lish niyatingiz bo'lsa, bemalol skidka bonuslarini qo'ldan kelguncha yuqori darajada qilib beramiz. Tashkent Motors avtosalonida kafolati bilan eng kami 1 yil. Tashkent Motorsga kelib, bemalol xarid qilsangiz bo'ladi.